Papak bozor. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, aziz muxlislar, подписчик lar. Hozir Hazorasp tumanidagi bozorin Papak bozorindamiz. Papak, shapka, har xil bosh kiyimlarning baholarini, narxlarini ko'rib o'tamiz. Marhamat. Shu papaklaringizni bir yandan baholarini aytib berasizmi? Andatilla. Zapis, zapis. YouTube'a zapis. Yine bu. Bular ishlar bir yandan aytib bering baholarini. Qachon bilmay bola keladi. Ha. Siz bilasizmi? Yo'q. Shapkalar yana hurmatli do'stlar. O, norkali ajoyib. Rossiyskiy norkalar bor ekan yana. Yana aytavering. 1,5 dan 2 milliongacha papaqlar bor ekan. Yana bu shapkalarning 1 million 500. Kelishib, savdolashib, kelib olaverasizlar hurmatli do'stlar, aziz muxlislar, подписчик lar. Like bosamiz, komment yozamiz. Yana shapkalar bor ekan bu yerda, ajoyib shapkalar. Zimniy, letniy hammasidan bor ekan. Ko'raverasizlar. Kelib savdo qilaverasizlar hurmatli do'stlar, aziz muxlislar. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar hurmatli do'stlar, aziz muxlislar, подписчик lar. Like bosamiz, komment yozamiz. Fikrlaringizni bildirib o'tasizlar hurmatli do'stlar. Sog' bo'ling, omon bo'ling.